Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, aziz narpayliklar. Barchangizga ma'lumki, joriy yil yanvar oyidan boshlab xalq deputatlari Narpay tumani kengashida mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 20-moddasiga asosan kotibiyat tashkil etilib, o'z faoliyatini boshlagan. Kotibiyat ish faoliyatini amalga oshirishda O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga, O'zbekiston Respublikasining qonunlariga, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi palatalarining qarorlariga, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmon, farmoyish va qarorlariga, mahalliy kengashning qarorlariga va o'z nizomiga amal qilib kelmoqda. Kotibiyat bilan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis palatalari, davlat organlari, xo'jalik boshqaruv organlarining hududiy bo'linmalari, sud va huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamda boshqa davlat va nodavlat tashkilotlar bilan doimiy hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Xalq deputatlari, tuman kengashi kotibiyati deputatlar bilan hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi hukumati va parlament tomonidan qabul qilingan normativ hujjatlarning ijro organlari tomonidan o'z vaqtida va sifatli bajarilishi ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. 2021 yilning birinchi choragi davomida deputatlar tomonidan o'zlari saylangan hududdagi saylovchilar bilan 40dan ortiq uchrashuvlar o'tkazilib, bildirilgan muammoli masalalarni qonuniy hal etish yuzasidan ijro etuvchi organlarga 33 ta deputatlik so'rovi yuborilgan. Kengashda mavjud 7 ta doimiy komissiyalar ish faoliyati samaradorligini oshirish maqsadida haftaning har bir kunida bitta komissiyaning kuni etib belgilangan. Tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishga doir eng dolzarb masalalar muhokama etilmoqda. Muhokamalar natijasiga ko'ra muammoli va dolzarb masalalarni tuman kengashi sessiyalari kun tartibiga kiritish orqali qonuniy hal etish choralari ko'rilmoqda. Kotibiyat tomonidan tuman kengashi deputatlariga ularning faoliyati amalga oshirishda amaliy jihatdan ko'mak berilib, ularning ishi muvofiqlashtirib borilmoqda. Aziz narpayliklar, shu o'rinda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 32-moddasida ko'rsatib o'tilgan quyidagi normalarni keltirib o'tsam. O'zbekiston Respublikasining fuqarolari jamiyat va davlat ishlarini boshqarishda bevosita hamda o'z vakillari orqali ishtirok etish huquqiga egadirlar. Joriy yilning boshidan bugungi kungacha xalq deputatlari tuman kengashida 9 ta sessiyalar o'tkazilgan bo'lib, ularda 49 ta masalalar ko'rib chiqilgan. Shundan 22 ta tashkilot, korxona va muassasalar rahbarlari, shuningdek tuman hokimi o'rinbosarlarining hisobotlari, 9 ta axborotlar, muhokama etilgan masalalar 3 ta, 4 ta nazorat tahlil tadbirlari, 4 ta vakolat doirasidagi qarorlarni tasdiqlash va 7 ta boshqa masalalar ko'rib chiqilgan. 2021 yilning bugungi kunigacha o'tkazilgan sessiyalarning barchasi onlayn tarzda uzatilgan. Barcha sessiyalar matbuot nashrlari va ijtimoiy tarmoqlarda yoritib borilmoqda. Shunday ekan, barchalaringizni tumanimiz, viloyatimiz va respublikamizni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishda, jamiyat va davlat ishlarini boshqarishda bevosita va o'z vakillaringiz, ya'ni o'zlaringiz saylagan deputatlar orqali ishtirok etishingizga chorlab qolaman. Bu borada xalq deputatlari, tuman kengashi kotibiyati va deputatlar doimo sizlar bilan birga. E'tiborlaringiz uchun rahmat.